Ha, biror chayon nima qilyapsan sen? Yo'mkismi bu? Yo'mkis emas, Rossiyaning toza Lexuslari mana shu bo'ladi. Qayerdan bilasan tozaligini? Zo'rligini mana hozir ko'rsataman sizlarga. Ko'ryapsizmi sifatini? Vobshem dahshati mana shu bo'ladi. Sinmadimi bu? Sinmaydi. Qanchadan buni kvadrati? 100 ming so'mdan buni kvadratlari mana shu bo'ladi mana shu. Rossiyskiy mashinasi. Arzonrog'i bormi? Arzonlari bor, mana yerda 75 minglari bor. Qozog'iston. Qozog'istonniki bu. Mana yerda kalyonni sinmaydigan oynaklar bor. Bu qaysi desangiz mana yerda ko'rsatamiz. Mana, qarang. Umuman sinmaydimi? Vobshe buni kuvalda do'rsangiz ham sinmaydi. Mushlab urasizmi, kuvalda do'rasizmi, kif borasizmi, sinmaydi umuman. Vobshe mashina. Zo'rlar chiqdi. 1.56 ga 6 metr. Qancha narxi? $250 bitta listi. Bittasi. Undan tashqari bizda eshiklar ham bor. Rossiyskiy, ha. Vobshe moshinalari 1 milliondan 1,5 milliongacha. Buni sifatlarini ko'rsangiz mana ichida